Assalomu alaykum hurmatli do'stlar, sizlar Pul Topar kanalidasiz va bugungi dasturimizda sizlarga mana devorda ko'rib turganingiz jitki aboy qilish jarayoni, dizayni va qancha narxi qanchaga tushyapti va plus va minus taraflarini sizning e'tiboringizga taqdim etamiz. Marhamat, boshladik. Xo'p, demak, hurmatli tomoshabinlar, jitki aboyni tayyorlash jarayonidan sizlarga video lavha taqdim etamiz. Hozir mana sariq rang, sariq tolali jitki aboy hozir quruq holatini ham sizlarga namoyish etamiz. Mana bu yerda ko'rib turibsizlar, paxta bilan mana oddiy ip uvadagi o'xshagan narsa, yani tabiiy ekologik toza mahsulot, shu nimadirlar qo'shib turib mana shunday holatga olib kelingan. O'zimiz O'zbekistonda Toshkentda ishlab chiqariladi bu. Mana bunday setkada, qop setkada bo'ladi mana. Ko'rib turibsizlar, bu yerda hozir ishlatilgan bu 3 kilo bo'ladi bu setkada. Mana shu 9-10 kvadrat metrga yetadi. Hozir biz 1 kilocha tayyorlaymiz. Shuni 3dan 1ini, ya'ni setkadagini. Mana hozir mana shunday plastmassa idishga solib tayyorlasa bo'ladi. Demak, bunga necha litr suv quyamiz? Hozir bunga suv quyishdan oldin iliqroq suv quyiladi. Suv quyishdan oldin o'zini maxsus kleysi bo'ladi, yaxshiroq yopishib, bir-biriga kirish uchun mana kleysi ipilyapti. Xo'p, mana 1 kiloga demak 10 litr suv quyamiz. Litr emas, 8 litr quyildi. Hammasi ham quyilmadi paqirdagi. Hop, biroz shim bo'lgandan so'ng buni aralashtiramiz. Aralashtiray. Mana ko'rib turibsizlar, hozir molochniy rang nimani jitka bo'yi suv yaxshilab bir-biriga kirish uchun mana shunday holatda aralashtiriladi. Mana shunday yaxshilab aralashtirilgandan so'ng buni nimasida o'zini nima klyonkasida, qopida, boya ko'rsatgan qopda ko'rsatilganki, o'sha 40 minut davomida saqlansin deyilgan. Xo'p, demak, hurmatli tomoshabinlar, ko'rib turibsizlar, aboyimiz deyarli surtashga tayyor bo'ldi. Buni hozir bemalol o'sha devoriga surtsa bo'lar edi. Xo'p, o'zi aslida mana buni ko'rsatgan qopida 4 soat, 5 soat davomida o'sha buni o'sha suv quygandan so'ng dimlab qo'yish kerak deyildi, lekin ustalar, sutda yurgan ustalar sirazi qilsa ham bo'lar edi, hech qanaqa zarari yo'q deyishgan uchun biz sirazi sutayapmiz shuni. Mana hop, demak, hurmatli tomoshabinlar, mana bu jitka bo'yimiz deyarli tayyor bo'ldi. Hozir surtkashga mana tayyor qo'yilgan. Xo'p, demak, mana bu oq ramkani ichi sariq molochniy rang bo'ladi, tepasi yashil rang bo'lgan. Hozir sizga yaqinlashtirib ko'rsatamiz. Mana ko'rib turganingizdek, yashil rang. Mana shunaqa ko'rinishda tayyor bo'lgan. Mana bu ichidagi molochniy rang tepadagi mana saydini rangiga moslanyapti. Mehmonam bor, ko'rib turibsizlar. Ha? Surtilish jarayoni hech qanaqa qiyinchiligi yo'q. Shunda olasizlarda o'sha tayyorlagan suyuqlikni mana plastmassa idishdan olib turib, devorga surkab nima qilinadi? Agar ebetda noto'g'ri chiqadigan bo'lsa, shuni olinadi, yana qaytadan surtsa ham bo'lar edi. Yaxshi tarafi, agar o'zgartirmoqchi bo'lsangiz rangini yo boshqa joyini,
Şuna kuşresiz de aboye. Şuna suge soptırıp, yine bağcıdan su tosayan bu arada. Şuna kanka kulaylıları var bu ciddi aboye yani. Kutlusla yaşılan cüdeyim çırağılık. Sarı mani. Mani şuna kapı primerini. Hani. Saydın rengi gemos buldu. Şimdi hazır bana bu taraf kuttik. Bu taraf hem yeşil buladı. Bana hulli gidi. Rengi sal tokrağı buladı. Kurugandan sonra sal oçaradı. Şimdi bu bu mehmanxona bu. Bana kurtturdular. Mehmanxona bugün üçün bana sal skromniyle oçrağı renk tarladık. Yani şimdi derecesi hem kendi. Şunun için oçrağı renk tarladık. Yani boğup buymasın diye maksattı. Bana bu taraf hali bulmadı. Bu yürüge üçte to'rt burchakka o'xshagan bir nima qilib turib, uch xil rang qilib qo'ymoq, ikki xil rang qilmoqchimiz. Chekkasi mana bunaqa sariq molochniy rang bo'ladi, o'rtasi qizil rang bo'ladi. Hozir yana bitta uy bitgan, u o'zi mana xonam, shu uyni hozir ko'rsataman sizlarga dizaynini. Hozir ko'ramiz. Xo'p, demak, mana bu taraflar ham bitiyapti. Mana shunaqa dizaynda bo'ldi. Mana. O'rtasi anor rang qizil bo'ldi. Şunaqa. Demek hurmatli tomoshabinlar, hozir mana sizlar e'tiboringizga mana shu uy dizayniga, jitki aboyiga qancha pul ketgan, bu yerga mana ko'rib turganingizdek, asosiy rang sifatida anor rang tanlangan, mana shunaqa. Xo'p, ko'rib turibsizlar, undan tashqari mana bunaqa dizayn qilish uchun 3-4 burchakka o'rtasiga yashil, ikki chekkasiga sariq molochniy rang tanlandi. Xo'p, demak, bu tarafta mana stenkani tagiga, mana stenkaga moslash uchun hozir ko'rsataman. Bu yerga ham o'sha molochniy rangdan tanladik mana. Stenkaga podsvet bo'lish uchun mana shunaqa tanladik. Xo'p, demak, bu yerga 3 qop ketdi. Bir qopi 3 qop nima ketdi? 3 kilo bo'lgan nimasida va bir qopi o'sha 3 kilosi 10 kvadrat metrga yetar ekan mana. Mana shunaqa. Endi surtishingizga ham bog'liq ekan. Mana ko'rib turibsizlar, biz qalin qilib, chiroyli qilib surtganmiz. O'rtacha holatda, jay qalin ham emas, yupqa ham emas, parasha emas. Mana shunaqa. Xo'p, buni plus taraflarini aytib o'tadigan bo'lsak, plus oldin narxni aytib o'tkazaylik, keyin pluslarga o'tamiz. Bir qopini 125 ming so'mdan oldimmi? Bu yerga 3 qop ketgan bo'lsa, 300 mingga 375 ming so'm. Mana bundaqa narsalar olganman, общий 400 ming so'mga tushdi-da, mana shunaqa. Undan tashqari klayni oldim, 400 ming so'mga mana bunaqalar bilan tushgan bo'lsa, undan tashqari klay oldim 50 mingga 450 ming so'm i bo'ldi menimcha. Klay oldim, 1 kilo klay bir 6 qopiga yetar ekan bular. Ozginadan qo'shib o'rilsa, mustahkam, mahkam o'xshaydi. Bu hech qanaqa ko'chib ketib, changi o'ziga olmas ekan. Mana shunaqa. Agar nobodon deb hali bo'ladi-ku, bo'y narsaga ham stol-putol olib kirayotganda, tiyib ketib, ko'chib ketsa, olib turib, yana qanday tayyorlagan bo'lsang, shuni namlab turib, yana shundoq qilib suvab qo'ysa ham bo'lar ekan. Unaqa nimasi yo'q. Plus taraflardan yana bittasi, misol uchun xohlagan shaklingizga kirgiza olar ekansiz. Unaqa qiyinchilik yo'q ekan. Agar sal chiqib ketsa, shuni olib tashlab, vabshe juda ham qulay ekan, qurishga ham, surtkashga ham. Keyin yana bitta plusi, uy issiq ishlaydi, shuma izolyatsiya bo'ladi. Juda ham video ham juda chiroyli, mana tolaligidan qildik biz. Mana ko'rib turibsizlar, qizil tolasi bor. Mana shunaqasidan qildik. Mana shunaqa, mana shu uy gideti, devorni o'zi 500 ming so'mga bordi. Mana bunaqa atkoslar olganmiz, shokolad rang, mana shunaqa. Jitki aboyi ham yana bir bor ko'rsatamiz, mana ko'rib turibsizlar. Oddiy paxta bilan mana shu ip qo'shgan, mana ipini ham hozir ko'rsataman, mana ip. Mana shunaqa oddiy tayyorlangan. Buni suyuqlikka qo'shib turib aralashtirsangiz, mana devordagi holati ko'chiradigan bo'lsangiz ham, splashni ko'chirsa ham bo'lar edi-da. Keyinchalik misol uchun ko'chirib tashlab turib, boshqacha dizayn qilaman desangiz ham bo'lar edi. Ko'chirganingizda keyin ham yana suvga solsangiz, qayta xuddi shunaqa uslubda qila olasiz. Qaytadan qilsa ham bo'lar edi-da, bir martalik emas. Yana qaytadan surtsa ham bo'lar edi. Biz sinab ko'rdik, sifatini yo'qotgan yo'q. Lekin biz endi surtganimizdan 2 kundan keyin sirasi oldi, endi qancha muddat turishiga bog'liq bo'lsa kerak-ku, mana shunaqa. Azizlar, bugungi videomiz haqida o'zingizning fikringizni video ostidagi izohga yozib qoldiring. Xayr, salomat bo'ling.